Avvalambor assalomu alaykum barchaga. Sizlar bilan ko'rishib turganimdan bahayotda xursandman va sizlar bilan mana shu WCoin haqida gaplashamiz. Ya'ni WCoin men YouTube kanalimda ham va Telegram kanalimda ham bu coinni videosini joylagan edim. Ya'ni bu o'yinni qanday qilib o'ynash va qanday qilib siz Bitcoinlarni to'plashingiz mumkinligi haqida videoni joylagan edim. Bu ham Notcoin kabi o'ynaladi. Ya'ni mana shu Bitcoin tangasini ustiga, ya'ni WCoin tangasini ustiga bosasiz va tangalarni yuklar edingiz. Undan tashqari bu yerda bo'limlar bor. O'sha bo'limlar orqali ham siz vazifalarni bajarish orqali ham shu WCoinlarni to'plar edingiz. Hozirda WCoin to'plash to'xtatildi, ya'ni listing jarayoniga yetib keldi va biz WCoinlarimizni endi to'plagan WCoinlarimizni sotishimiz mumkin bo'ladi. Demak, WCoinni birjaga chiqishi va chiqmasligini Google'dan ham bilib olsak bo'ladi. Ya'ni Bitcoin WCoin deb yozsak, narxi bilish uchun mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Ya'ni Coin Market Cap'da ya'ni hamma coinlar bu yerda ko'rinish beradi. Ya'ni o'sha kriptovalyutadagi qaysi coinlar bo'lsa, bu yerda hammasi o'sha Coin Market Cap ilovasida ko'rinadi va saytida ko'rinish beradi. Nechta coin bor va siz nechtasi insonlar qo'lida va nechtasi mining jarayonida. Hozirda WCoin haqida ma'lumot berib o'tilmagan, ma'lumot berib o'tiladi mana bu yerda, ya'ni insonlarga qancha coin tarqatilgan va hozir maksimal, ya'ni qancha coin bor va qanchasi hozirda sotuvga chiqqan. Bularning hammasini o'sha 2-3 kun ichida biz bilib olamiz. Va undan tashqari biz WCoinni mana bu yerda qayerlardan sotib olishimiz va qayerlarda sotishimizni ham bilib olishimiz mumkin Coin Market Cap ilovasi orqali. Endi 2-3 kun sabr qilsak, biz to'plagan o'sha WCoinlarni sotishimiz mumkin bo'ladi. Undan tashqari men sizlarga hozir WCoinni voucher ko'rinishida sotib olishni va sotishni ham ko'rsatib o'taman. Xo'p, ko'rishingiz mumkin mana bu WCoin. Undan tashqari WCoin saytiga kirsak, 2-3 kundan so'ngra, ya'ni o'sha biz to'plaganlarimizni sotishimiz mumkin haqida ham ma'lumotlarni berib o'tgan. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Barcha ma'lumotlarni berib o'tgan o'sha o'zini saytida. Ya'ni o'sha o'zini kanalida ham, saytida ham ma'lumotlarni berib o'tgan. Xo'p, demak, men sizlarga hozir bu coinni sotib olish va sotishni ko'rsatib o'taman. Ya'ni sotuvga chiqmagan, lekin voucher ko'rinishida sotishingiz mumkin bo'ladi. Agar yodingizda bo'lsa, Notcoin ham chiqqanida, birinchi bor chiqqanida xuddi shunaqa ko'rinishda sotilgan, ya'ni voucher ko'rinishida sotilgan. Ko'rishingiz mumkin, mana 10,000 voucher qilingan. Ya'ni o'sha voucher ko'rinishida siz sotishingiz mumkin bo'ladi. Qayerdan sotib olingan va ko'rishingiz mumkin. WCoin pre-marketda sotib olingan. Demak, men sizlarga yana sotib olishni ko'rsatib o'taman. Demak, uning uchun NFT bo'limiga o'tishimiz kerak bo'ladi. NFT bo'limidan Market App'ga ham kirishimiz kerak bo'ladi. Mana bu yerlarda mana NFT bo'limi, NFT bo'limidan biz mana bu ilovadan, ya'ni bu yerda shu yerda turgan hammasidan, ya'ni biz NFT ko'rinishida sotib olishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bu yerda WCoin deb yozsak ham bizga chiqazib beradi WCoin.
ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda WCoin mana bu yerda voucher ko'rinishida sotilmoqda. Mana настройкасini ya'ni arzon narxdan pastga, ya'ni pastga tushganda yuqorilashib ketadi, ya'ni qimmatlashib ketishini ko'rishimiz mumkin. Men настройкаdan shunaqa qilib qo'yganman, ya'ni menga arzonroq voucherlarni ko'rsatgin deya. Men agar sotib olmoqchi bo'lsam, bu yerda buy for, ya'ni hozir sotib olishni bossam, men sotib olishim mumkin. Ya'ni o'sha 10,000 voucherni, 10,000 WCoinni men sotib olaman 0,52 tonda. Uning qiymati $1,70 bo'ladi. $1,70. Bu degani o'zimizda pulda 15,000 shunaqa bo'ladi, adashmasam. O'sha WCoinni sotib olsam bo'ladi. Ya'ni o'sha sotib olishni ham ko'rsatib o'taman. Demak, buy tugmasini bosaman va mendan talab etiladi $72, ya'ni o'zini uslugalari ham bor. O'sha uslugalarni orqali menga $2 ga tushadi, ya'ni komissiyasi. Mana bu yerda mendan $2.35 sent, ya'ni ushlab qolinadi o'sha NFT ko'rinishda sotib olsam. Demak, sotib olishni bosaman. Mana bu istalkani ko'raman va kodini so'raydi va menda NFT ko'rinishda voucherni sotib oldim. Mana tayyor deb ko'rsatdi. Demak, close bosamiz. Endi voucherni ko'rishim mumkin. Demak, bu yerda mana voucherlarim bu yerda ko'rinadi. Ya'ni menda qancha voucher bo'lsa, bu yerda sotib oldim. O'sha sotib olgan voucherlarimni bu yerda endi ko'rinishi kerak. Internet biroz nima bo'lishi mumkin, lekin manakay ko'rindi. Ya'ni menda ikkita WCoin voucheri bor. Ya'ni 20,000 WCoin, ya'ni WCoin bor. Ikkisini da sotib oldim. Ya'ni sotib olish mana shunaqa bo'ladi. Xo'p, demak, tez orada biz to'plagan voucherlar, to'plagan WCoinlarimizni birjalarda sotishimiz va sotib olishimiz mumkin bo'ladi. Mana bular WCoinlarim mana bu yerda pul ko'rinishida, ya'ni paydo bo'ladi. Ya'ni men sotib olgan mana bu yerdagi voucherlarim 2-3 kundan keyin sotuvga chiqqandan so'ngra bu yerda xuddi mana shunaqa ko'rinishda paydo bo'ladi. Ya'ni listing bo'lgandan so'ngra. Ya'ni ko'rishimiz mumkin. Coin marketga, ya'ni qiymat chiqadi va mana to'plagan coinlarni hammasi mana bu yerda dollar ko'rinishida yoki o'sha voucher ko'rinishida voucherning qiymati ko'rinadi. Ya'ni yuqorida dollar ko'rinishida paydo bo'ladi. Agar siz qayerdan toncoinlarni sotib olishingiz mumkin, ya'ni sotishingiz mumkin. Bu yerda sotib olish va sotib yuborishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bu yerda ko'p kriptovalyutalarni sotishingiz va sotib olishingiz mumkin. Hozirda Major bor, Major. Ya'ni buni hamma biladi. O'sha Telegram ichida, bu ham Telegramda o'ynalgan o'sha kripto o'yin hisoblanadi. Hozirda o'sha buni ham $0,26, ya'ni bittasini olmoqchi bo'lsangiz, siz shu yerdan sotib olishingiz va sotib yuborishingiz mumkin. Ya'ni bu
ilovani yuklab olsangiz, siz Toncoin, ya'ni Toncoin asosida yaratilgan o'yinlarni, coinlarni hammasini sotib olib va sotib yuborishingiz mumkin bo'ladi. Mana shu coin cap, ya'ni mana shu platforma orqali. Xo'p, 2-3 kundan so'ngra biz to'plagan o'sha double coinlarimizni sotib yuborishimiz va sotishimiz mumkin. Buning uchun siz mana bu yerda hamyoningizni ulagan bo'lishingiz kerak. Agar hamyoningizni ulagan bo'lsangiz, mana shu yerda hamyoningiz ulanganligi to'g'risida ma'lumot chiqadi va mana bunaqa sahifalar sizda chiqqan bo'lishi kerak. Ya'ni sizga aytilgan ma'lumotlar shular edi. Agar savollaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozishingiz mumkin. Sizlarga ma'lumot beraman qo'ldan kelgancha.